Ha, og'ay, tinchlikmi? Nima vaqt chaqirding? Ha, bittasi kommentariyada onamdan so'kib qo'yibdi. Kim? Kim? Hozir boramiz, lokatsiyaga. Ketdi. Ha, yana man boshlab yuribsan. Ha, bittasini onasidan so'kib qo'ydim, kelib so'rab. Telefon qil, tezlashtirsin. O'rtoq, men bu bolalarni yaxshi taniyman. Yaxshi bolalar emas bular. Bu o'rtadagi hakan. Uncha munchasini gap o'tmaydi, o'rtoq. Qo'y, лишний проблема kerak emas hozir bizaga. O, manga qara, maraz. Sanga o'xshagan bolalar o'zi ko'payib ketdi ko'chada. Birov onasidan so'kinsa, u bunaqa, bu paloncha, bu paloncha. O'rtoq, menga hozir лишний проблема kerak emas. O'zing hal qilib olgin. Mana shularmi? Og'ayni, yaxshimisan? Ha, polvon, nima maqsadda kelding? Qo'l uchirib gaplashsak bo'ladimi? She. Onamdan qaysi biring so'kindilaring? Ha. Gapingga javob bera olasanmi? Senga qanaqa javob berish kerak? So'kibdi ekan, nima qilish kerak? Ashimsanlar, ko'chasanlar, va. Yo'llaring masalan zo'r joyga olib ketaman. Manga qara, qayerga borasan, shu yerda gaplashamiz. Qo'rqmalaring, o'ldirib qo'ymayman. Yo qo'rqyapsanlarmi? She. Hayda mashinada. Haydalaring boshla. Nimaga olib kelding bu yerga bizni? Sen onamdan so'kinuvding. Mana onamni oldiga olib keldim. So'kisdan oldin o'ylamadingmi bu bolani onasi bormikan, yo'qmikan deb. O, мужик. Ana shu bolalar shu yerda hammamiz erkak bo'lishni o'rgatdi. She oldimga. Mani onamdan so'kdi dedilar. Onamdan haqorat qildi. Axir aybni man qilgan bo'lsam, onamda nima ayb? Ey Allohning rasuli, Zaydni chaqirtirdilar. Bu yoqqa keldilar. San Bilolni onasidan so'kdingmi? Qora xotinni bolasi dedingmi? Yo Rasululloh, og'zimdan chiqib ketibdi. Bilmay qolman. Jahl ustida aytvorman dedilar. Ey Zayd, sen munofiq ekansan dedilar.